Hammamizga ma'lum ki, joriy yilning 2-10 noyabr kunlari viloyatdagi barcha ta'lim muassasalarida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi, Bosh prokuratura, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, Xalq ta'limi vazirligi hamda Yoshlar ittifoqi tomonidan 2019-yil 14-oktabrda tasdiqlangan yoshlarda korrupsiyaga va boshqa huquqbuzarliklarga qarshi murosasizlik tuyg'usini shakllantirishga qaratilgan inshoolar tanlovini o'tkazish to'g'risidagi qo'shma qarorga binoan inshoolar tanlovining birinchi bosqichi o'tkazilgan edi. Tanlovning birinchi bosqich g'oliblari joriy yilning 16-noyabr kuni Buxoro viloyati yuridik texnikumi binosida viloyat hay'at a'zolari nazoratida o'tkazilgan ikkinchi bosqichda ishtirok etib, korrupsiya va jamiyat mavzusida insholar yozib, o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Ma'lumot o'rnida tanlovning viloyat bosqichi ikki guruh kesimida, ya'ni birinchi guruh umumiy o'rta ta'lim maktablarining 8-11 sinflari hamda litsey va kollej o'quvchilarining jami 2331 nafar talabgorlari o'rtasida o'tkazilgan. Tanlovning 40 nafar g'oliblari o'rtasida hamda ikkinchi guruh oliy ta'lim muassasalari talabalari 657 nafar nomzodlari o'rtasida o'tkazilgan tanlovning 16 nafar g'oliblari doirasida o'tkazildi. Tanlovda ishtirokchilar tomonidan jamiyatdagi korrupsiya illatlari, korrupsiyaning jamiyat hayotiga ta'siri, korrupsiyaga olib keladigan sabablar, korrupsiyaning jamiyat va davlat uchun katta tahdid ekani, uning iqtisodiy, ijtimoiy zararlari, korrupsiyaga qarshi kurashda huquq tartibot, sud organlari, matbuot hamda jamoatchilikning roli masalalari yoritilishiga e'tibor qaratildi. Bugun Buxoro viloyati yuridik texnikum binosida korrupsiya va jamiyat mavzusida inshoolar tanlovi bo'lib o'tdi. Men ham unda ishtirok etdim. Tanlov shaffof ruhda o'tdi. Ilaymanki, bunday tanlovlar ko'proq tashkil etilsa juda ham yaxshi bo'lardi. Sovrindorlar qatoridan joy oldim degan umiddaman. Mazkur tanlov yoshlarning huquqiy ongi va huquq madaniyatini yanada yuksaltirish maqsadida hamda korrupsiya va boshqa huquqbuzarliklarga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirish va mazkur illatlarga qarshi tura oladigan immunitetni shakllantirish maqsadida har yili an'anaviy tarzda amalga oshiriladi. Xususan, bugungi viloyat bosqichi ham belgilangan karantin qoidalariga qat'iy rioya etgan holda amalga oshirilayotgan bo'lib, ishtirokchilarning insholari hay'at a'zolari tomonidan belgilangan mezonlar asosida ko'rib chiqib baholanadi va g'oliblar 3-chi bosqich, ya'ni respublika bosqichiga ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Tanlov natijasiga ko'ra umumiy o'rta ta'lim maktablari hamda litsey va kollej o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan bosqichga ko'ra birinchi o'rin Muzaffarova Malohat G'ijduvon tumanidagi 27 maktabning 11 sinf o'quvchisiga, ikkinchi o'rin Tigina Hamidova Buxoro shahridagi 42 maktabning 10 sinf o'quvchisiga, uchinchi o'rin Dilshoda Davronova Buxoro tumanidagi 41 maktabning 10 sinf o'quvchisiga, shuningdek oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida o'tkazilgan bosqichga ko'ra birinchi o'rin Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Buxoro filiali talabasi Maftuna Xayriyevaga, ikkinchi o'rin Buxoro muhandislik va texnologiya instituti talabasi Dilorom Turdimurodovaga, uchinchi o'rin Buxoro davlat tibbiyot instituti talabasi Gulirano Qahhorovalarga nasib etdi. Tanlovning ikkinchi bosqichi g'oliblari keyingi bosqich, ya'ni respublika bosqichiga o'tib, uchinchi bosqich uchun joriy yilning 21 noyabr kuni korrupsiya va kelajak mavzusida hay'at a'zolari ishtirokida insholar yozib berishadi.